Hammaga salom, siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Endigi Photoshopda ishlashni o'rgangganlar jismlarga soya qo'shishni ham unutmang. Ana o'shanda sirlaringiz fosh bo'lmaydi. O'tgan galgi suratda soyani yo'qligi sirni fosh qilgan edi. Mana bu suratda esa aksincha, soya yo'q bo'lsa yaxshiroq bo'lardi. Mashina ichiga yaxshiroq qarang. Uning ichida haqiqatan ham supermarket aravachasi turibdi. Mashina supermarket yonida shunchalik uzoq qolib ketgan shekilli, do'kon xodimlari aravachani qaytaring deb qog'ozga yozishga ham ulgurishibdi. Talaba qiz internetdan savolga javoblarni ko'chirib olayotganida nimadir ishlamay qolganmi? Formulalar o'rnini qandaydir chiziqchalar egallaydi, lekin u javob shunday bo'lsa kerak degan xayolda to'liq nusxa ko'chirib oladi. Qiziq, talaba qiz bu fanni shunchalik yomon o'zlashtirganmikin? Yigit yangi taqinchog'ini suratga olayotib, orqasida ko'zgu turganini yodidan chiqargan ko'rinadi. Aslida yigit bo'ynida taqinchoq emas, ayollar sumkasi bog'ichi ekan. Mana bu KFC ishchisi juda ham sirli. Uni bo'yniga yaxshiroq e'tibor qarating. U yerda McDonald'sning logotipi tushirilgan tatuirovka bor. Bo'ydoq do'stim gohida o'zini juda ham g'alati tutadi. U bilan do'kon aylangani ham xijolat bo'ladi kishi. Suratga olgan yigit surat ostiga ana shunday so'zlarni yozib qoldirgandi. Windows o'yinlari ko'plab xodimlarni zerikarli ishdan chalg'ita oladi. Eng asosiysi boshliq kelmasidan ish jarayoniga o'tib olishga ulgurish kerak. Mana bu ayol esa ulgurmagan ko'rinadi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sog'-salomat internet markazidan akamiz Sizga aytib o'tdim. Veterinarga navbatda turganimda mana bu voqea sodir bo'ldi. Men bu narsani ko'rmagandek, asta-sekin suratga tushirdim. Surat bo'lmaganda menga hech kim ishonmagan bo'lardi. Endi siz begonalar mashinasi oldida qanday qilib maqtanish kerakligini bilasiz. Asosiysi kalitdagi marka suratini berkitib olish zarur. Yo'qsa obunachilar orasida uyalib qolasiz. Yigit yonidan o'tib ketayotgan ayol ortidan qarab qoladi. Shu paytda Google xaritasini tuzadigan mashina ularni tasvirga olib ketadi. Qiziq, bu ayol suratni ko'rib qolsa nima bo'ladi? Mana bu o'g'rini yuziga bir e'tibor bering. Umid qilamizki, fotograf suratga yaxshiroq e'tibor beradi va jinoyatchini topadi. Aynan mana shunday onlar uchun ham yigitlar fan klublarga a'zo bo'lsalar kerak. Bizningcha mana shu yigit ilk marta maydonga chiqqan, shuning uchun ham o'z nigohini berkita olmayapti. Yil otasi degan nomni mana bu kishiga beriladi. U bir vaqtning o'zida o'g'lini sahna ko'rinishida qatnashdi va sevimli jamoasi musobaqasini ham ko'rishga ulgurdi. Xonaga kirdim. Erim mushukni shiftga tekkizib olib, o'rgimchak mushuk, o'rgimchak mushuk deb o'ynayapti. Qiziq, erkaklar necha yoshdan ulg'ayar ekan? Buvim qanday qilib bilyard o'ynashi bilan qiziqdim. U bir vaqtning o'zida golf hamda bilyard o'ynay olar ekan. Erim Uzuklar hukmdori filmini ko'rayotganida uning jasur ekanligi qayoqqadir ketib qoldi. Ayolim cho'milayotgan paytimda suratga olib oldi. Endi u menga model bo'lishni maslahat bermoqda. Bu suratni olgan qizning otasi yugurish oldidan mashq qilmoqchi bo'lib yerga yotadi va uxlab qoladi. Mana bu surat erimni telefonidan keldi. Erim o'ng tarafdagisi. Mana bu yigitni esa umuman tanimayman. Kimdir mashinamni urib olib qochib ketibdi, lekin uni raqamini aksa mashinam ustidagi qorda qolib ketibdi. Kursdosh qizimni sumkasida g'alati bir kitobni ko'rib qoldim. Kitob aroqni qanday ichish kerakligi haqida edi. Endi bu qizga beradigan bir nechta savollar tug'ilib qoldi. Mushuklar juda ajoyib jonivorlar sanaladi. Ular bilan uzoq yillar yashagan bo'lsangiz ham nimalarga qodir ekanini bila olmaysiz. Mana bu mushuk ham tortni paqqos tushirayotganda qo'lga tushdi. Siz basseynda maza qilib dam olayotganingizda qandaydir fil kelib basseyndan suv icha boshlasa nima qilasiz? Va nihoyat mushugim ovqatini kim yeb ketayotganini bilib oldim. Toshbaqadan bunday bezbetlikni kutmagandim. Mario qo'g'irchog'ini ichida haqiqiy Mario bor ekan. Mana bu o'z ishini ustasi degan so'zga juda mos kelgan. Soch qistirg'ichingiz doim yo'qolaversa, divan orqasini qidirib ko'ring. Balki mushugingiz ularni berkitib qo'ygandir. Uyimda idish qopqoqlari sirli ravishda yo'qola boshladi. Ma'lum bo'lishicha mushugim hamma qopqoqlarni divan tagiga berkitar ekan. Tom Hiddleston hamda Chris Hemsworthlar o'zlarini suratga olishayotganini sezmay qolishdi. Bolalarni ishga o'zingiz bilan olib kelsangiz, ular ancha zerikib qolishi mumkin. Shunda ular o'zlari xohlagancha o'ynay boshlaydilar.
Qizning onasi kutilmagan paytda xonaga kirib qoladi. Shunday bo'lsa ham qizaloq bu suratni internetga joylashga qaror qildi. Yoxida orqa fondagi voqealar juda ham qiziqarli bo'lishi mumkin. Mana bu suratni orqa fondida bir kishi o'z o'g'lini pushkadan chiqarib olayotgani tasvirlangan. Mana bu suratni ham orqa foni ancha qiziqarli. Ko'zgudagi yigit nigohlariga bir qarang. Bu suratdan keyin uni ishdan haydashmadimikin? Pepsi mashinasini boshqarayotib Coca-Cola ichmagan ma'qul. Hamyonimdan kalitni oldim. Kalitga ilingan qo'ng'iroq bender pulimni o'g'irlayotgan ekan. Uni nigohi bu men emas degandek qarab turardi. Mana bu suratdagi jiddiy yigitni avvalroq ko'rgandekman. Uni qo'liga qarang. Uni qo'llari qizni sumkasida. Ilgarilari ishda kompyuterda o'yin o'ynalardi. Hozir esa smartfonda yoki planshetda o'ynash mumkin. E'lon berish uchun mashinani yurgan kilometrini 50 ming kilometrga orqaga qaytarib, e'lon berayotib bu haqida qanday qilib unutgan ekan. Yoxida shirinliklar shunchalik o'ziga tortadiki, o'zini tutib tura olmaydi kishi. Axir bu shirinlikni kimdir xarid qiladi-ku? Meni ayolim anchadan beri dietada. U qanday qilib o'zini shirinliklardan tiya oldi ekan? Lekin tug'ilgan kunimni ertasiga oshxonaga kirdim va mana bu voqeani ko'rdim. Kuchuk o'z egasini kuzatuvdaligini aytishga ming urinsa ham egasi unga e'tibor bermadi. Endi bu ayol eri haqidagi hamma sirlarni bilib oladi. Yana bir juda ham qiziquvchan kishi, Imo ham bu qilig'ini suratga tushirib olishdi. Raqobat hamma joyda bor. Bir partiyada ishlovchi yigit raqobatchi partiyani sharmanda qilishga qaror qildi, lekin uni bu harakatlarini ham ko'rib qolishadi. Juda ham qiziquvchan ayol qo'shnilarni suhbatini eshitishga qaror qiladi, lekin panjaraga qisilib qoladi. Tirbandlik paytida burnini kavlash yaxshilikka olib kelmaydi. Negaki kimdir sizni suratga olib qo'yishi mumkin. Jinoyat joyidan silliq chiqib olaman degan yana bir o'g'ri. Qizig'i shundaki, bu o'g'rini ham nigohi avvalgi suratlardagidek jiddiy. Qiziquvchan mushuk idish yuvadigan mashinada iz qoldirishi haqida o'ylab ham ko'rmagandi. Universitetda g'alati selfi qilayotgan qizni ko'rib qoldim va uni suratga olishga qaror qildim. Ikkita jinoyatchi mushuklar rejasi barbod bo'ldi, negaki uy egasi kutilmaganda oshxonaga kirib qoldi. Qorovullik kasbi juda qiyin, negaki butun kun mobaynida sergak turish kerak, gohida esa uxlab olsa ham bo'laveradi. Metro ishchilari chalg'ib qolgan paytda mana bu yoshlarni qilgan ishini qarang. Mana bu suratdan keyin mushuklarni aqlsiz deb bo'lmaydi. Uni naycha orqali ichimlik ichayotganini qarang, qiziq. Unga qaysi ichimlik ko'proq yoqar ekan? Yana bir haydovchi jinoyat joyini tark etishga qaror qiladi, lekin u yuvilmagan mashinani kelib urgandi. Bu qiz orqamda hech kim yo'q deb o'ylagan shekilli, lekin uni bu harakatini oldindagi qiz ham payqagan bo'lsa kerak. Bugun mushugimni juda uzoq qidirdim. Hamma joyni qarab chiqdim. Bir payt tepaga qarab mana bu narsani ko'rib qoldim. U tepada nima qilyapti ekan? Orqa fondagi qiz erkaklar hojatxonasiga kirib qolgan shekilli yoki u erkak kishimikan? Siz nima deb o'ylaysiz? Mushugingiz men hech narsa qilganim yo'q deb turadi, lekin uning yuzidagi smetana qoldig'i buning umuman aksini ko'rsatadi. O'zga sayyoraliklarni borligiga hali ham ishonmaysizmi? Unda mana bu suratga e'tibor bering. Ular kemalarni bulutlar ortiga yashirishgan ko'rinadi. Shu bilan yakun yasaymiz. Videoga like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xayr.